Halkym, sizlere Xudo xohlasa, oyliksiz, kafilsiz bir xonali kvartira qo'yib berjakman. Urgan City'de 39 kvadrat. Naqshlarni qarang mana. Xorazm joy kvartirada. Naqshlarni qaranglar. Eshiklar ham zo'ridan qo'yilgan. Bu yerlarimiz ham kattagina, ko'rib turibsizlar. Urgan City'de 5 etajda. Bu yerimiz holimiz. Nomerim 87lik 607 87 87. Bu yerimiz oshxonamiz. Bu yerda yeb ichib o'tirib, balki xonamiz sezib bo'ladi. Bu yerimiz yana bir xonamiz kattagina. Bu yerimiz санузел. Telegramda yozsangiz bo'ladi, WhatsAppdan, Imoga ham ochdim aytgancha, Imodan javob beraman. Xorazm joy kvartira подписка bo'lib qo'yinglar. Kommentariyada fikrlaringizni qoldiringlar. Man shunday 20 million bilan 3, 2 xonali 30 million bilan, 4 xonali 40 million bilan chiqarib turibman. 50 million bilan грубый. Подписка bo'lib qo'yinglar Xorazm joy kvartiraga. Telegram, WhatsAppim shunda 87lik 607 87 87. Kim variantlar joyga kiradigan bo'lsa, xabarlashinglar, telefonlashinglar, internetda yozinglar agar Rossiyada bo'lsangizlar, Xudo xohlasa, sizlarga joydan chiqarib beraman inshaalloh. Omon bo'linglar. Topganlar to'yab yursin.